Qani ketdik, buni tanlaymiz. Ukam bugun vaqt sal kamroq ekan. Shuning uchun o'ynatiraman. Qani ketdik. Faqat parklar bilan bo'lingan bo'ladi. Cho'milib ko'ramizmi? Cho'm. Alloh ko'ramiz. Bugun anu quyon bilan o'ynaymiz. Давайте. Hop, ana ketdik. Ana yerda mashina bor. Endi o'tirib qolish kerak. Yo'q, ketamiz. Tezroq, tezroq. Albatta bu yerdagi ham baklarni albatta topamiz. Baklar tomon qani ketdik. Baklarni topishimiz shart. Qani hozir birinchi o'rinda kelamiz. O'zimizdan boshqa hech kim yo'q, eng qizig'i. O, yotib olamiz yerga. Hop, ikkinchi marta kirib aylanib chiqamiz. Bak bo'lyapti negadir, o'yinni bagi. Tezroq, tezroq, tezroq. Oh, o'lib negadir. Qancha tezlik aniq quyoncha yugurishayapti. Biza bilan poyga o'ynayaptimi deyman. Qani bo'pti. Xayr do'stlar. Mana baribir shu o'yinni oxirigacha yetishimiz kerak. O'sha quyonni yutishimiz shart. Xayr do'stlar, shu bilan sizlarga keyingi albatta shu poygamizni albatta yutib o'ynaymiz. Emotsiyalarni bildirmaymiz.